Tualetingizni pulini to'ladim. Endi nomeringizni berarsiz. Mayli, yozing. 91lik. Oyi! Man seni sinagandim. Bitta tualetni puliga aldanding a? Aka, kattakon rahmat sizga. Ko'zimni ochdingiz. Mani va'da qilgan 100 dollar. Siz hali shunaqa odammisiz? Ismingiz nima? Meni ismim O'rab Tashar. Qizlarni o'rab pul ishlayman. Kasbim shunaqa. Salomat bo'ling. Endi to'g'risini aytsam, mana shu husnim meni nonim. Telefonda o'rashim 500 dollar. Hayotda ko'rishib o'rasam 1,5 ming dollar bo'ladi, aka. Qancha desang beraman. Mana shu qizni sinab bersang bo'ldi menga. Muammo emas. Selena Gomez bilan Justin Bieberni men ajratganman. Серьезно? Albatta. Rosa chiroyli tilla ekan, rahmat, o'rab tashlar ekan, rosa yoqdi. Aka, bu qizingizga расход qilish kerak ekanda. Uzuk olib berdim tilla. Pulni nima qilamiz? Bo'pti, sen yoningda ishlab turaver. Oxirida hisoblashamiz. Bo'pti, yozib qo'ying aka, eslab qoling. Xo'p. Ketdik, bo'laloqmi? Nima deysiz? Voy, men xohlagan mashina, rahmat, o'rab tashlar ekan. Aka, buningiz вообще кошелёк ka o'ralmayapti. Mashina olib berdim bunga man. Man senga aytdimki, oxirida hisoblashamiz deb, переживать qilmagin. Ha, bo'pti, переживать nima u, переживать bo'pti, qilmayman. Qalbingda vanna, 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 vanna. Ishqingda jonim yana, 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 yana. Buni ham olamiz, buni ham olamiz. E, nima qilyapsiz? U yog'ingizga qarang, hali o'ralganingizni yozinglar. O'rab tashlar ekan, siz tushunmayapsiz, bu meni eng yaxshi ko'rgan do'konim Dilmuz. Bu yoqda hamma narsani hamyonbop topasiz. Toshkentda 37 ta filiali bor, Samarqandda ham bor. Hammasi arzon, olamiz. Rahmat, o'rab tashlar ekan. E, bariqo. Aka, bo'ldi, qizingizni o'radim. Pulni bering endi. Yo'q, bo'ldi, shart emas. U qiz menga yoqmay qoldi. Xayr senga. Ha, mani pulimchi? Yo, nima yo'q? Yo'q, xara, mo, yes. Missiya bajarildi. Hali порошок imga, gelim nima edi? Kir sovunimga kir yuvmabsanlar sanlar.